Qayoladan kelishyapti, ko'rasizlarmi, navrot qildirgan. Eski azaliy klientlarimizdan. Assalomu alaykum hammaga. Kech bo'lishiga qaramasdan ishlar qizg'in ketyapti. Ishxonamizda, xo'p, detailing joyimizda polirovka keramikaga jentra olib qo'yganmiz. Polirovka keramikaga mana trekker 2, polirovka keramika miyatina xizmatlariga yana jentra, polirovka keramika shumizalatsiya xizmatlariga Equinox, mana ishlari boshlangan, bu yoqda Malibu shumizalatsiya qilmoqdi. Xo'p, Malibu krugoy tonirovka, bu yoqda esa polirovka keramika broni plonkaga yana trekker 2, bu yerda Cobalt top qolganmiz. Bu mashinada juda ko'p ishlarini qilib berganmiz, juda ham chiroyli bo'ldi, skromni bo'lgan, kerakli narsalarni qilib berdik. Mashina yangi, salondan to'g'ri shotga haydab ketdilar. Hammaga nasib qilsin, qaranglar mashinani o'zgarganini. Xo'p, zavod qilamiz mashinani. Hop, mana juda ham chiroyli bo'ldi. Malibu bar qo'yilgan. Besprovodnik zaryadkasi bor, ishlaydi, elektronli ruchnoy. Malibu programmali qilingan, hammasi juda ham chiroyli qilib, zo'r qilib, bezazorni qilib Malibu barlarni ustanovka qilganmiz. Bu yerda ko'rayotganingizdek, bagaj ochadigan knopkani qo'yganmiz. Cobaltda bo'lmaydi. Aquaprint xizmatlari qilingan. Xrom knopkalar qo'yilgan hamma yoqqa mana. Chiroqlarni yonadigan qilib berganmiz. Kojalari qilindi, apshib ketdi. Malibu rul qo'yildi original. Podsvetkalari bir xil qilingan. Mana bu yerda cruise control knopkalar ishlaydi. Hammasini chiroyli qilib ulab berishgan programmachi bo'ldi. Programma ham qilib berdik. Eco sport programma, benzin tanlamaydi, rasxodlari zo'r bo'ladi, yurishlari ham zo'r bo'ladi. O'zini shtatni mana mana shu pultidan savat qiladiganini ham ulab berdik. Test CC 3 Android monitor qo'yilgan. Xullas, juda ham chiroyli bo'ldi. Akustika xizmatlari ham qilingan, ya'ni 4 ta zo'r kolonka qo'yib berganmiz. 5 usulitr ishlaydigan Test CC 3 Android monitorga tushadigan kolonkalarni qo'yib, ishlatib chiroyli qilib qilib berdik. Akalar, bitta baho berib qo'yasizlar. Mana bu joylarini ham xrom qildik. Ko'rasizlar, podsvetkalari ham padmas bo'lgan. Xo'p, mashinamizni to'liq shumizalatsiya bo'lgan, ikkagan chexollarni ham taqib berganmiz. Krugoy keramika tonirovka qurib berdik. Oldi mordasiga premier ablisovka qo'yib berganmiz. Ko'rasizlar, juda ham chiroyli turadi. Teglariga setkalarni qo'yib berdik. Qayoladan kelishyapti, ko'rasizlarmi, navrot qildirgan. Eski azaliy klientlarimizdan mana mashinaga kelganlar har doim Kartex Toshkentga kelib navrotlarni bitirib ketyaptilar. Anu aytaman, u yoqqa bor, bu yoqqa olib ket degan narsalar bo'lmaydi. Hamma xizmatlarimizda bor, akalar. Hammasi sinovdan o'tgan, sizlar uchun garantiya kachisvada ishlarni chiroyli, sifatli qilib bitirib beramiz. Kartex Toshkent har doimgidek sizlarni kutib qoladi. Joningizlar sog' bo'lsin, tanlovda adashmanglar. Rahmat, telefon qilinglar.